Alhamdulillah, Allah'a bir çok şükür iman. Baksana o zaman alaba verdi. Ne diyorlar? Yol o zaman mehnatımızdan yaptı bu da alhamdulillah. Bir nerede kursama iki kere Japon şampiyonu oldum. Uçengi bize yok kursama. Doğrusu. Allah'a bir çok şükür iman. Yani yurtumuzda muhlislerim oldu da bu gelmişti. Dalatımız rakbarını oldu da. Doğrusu. O da olimpiyat bitkendiği buldum. Doğrusu. Doğrusu, davlat bobonimni ko'rganimda juda ham havas qilganman. Xudo xohlasa Alloh nasib qilsa yurtboshimiz oldida jahon chempioni bo'lish bizga ham nasib qilsin. Yaxshi niyat qilganman. Alhamdulillah Alloh niyatimizga yetkazdi. Aytadiki, yaxshi niyat qilib birovga havas bilan qarasang albatta senga ham erishadi deydi. O'shanga o'sha sportchiga juda ham havas bilan qaragandim. Mana alhamdulillah bizga ham yetkazdi. So'nggi 5-6 yilda baribir boks rivojlandi-da, o'z-o'zidan e'tibor qaratildi, oshdi baribir hamroh. Albatta yurtboshimiz bizga shuncha sharoitlarni yaratib beryaptilar. Daha olimpiada o'yinlariga boryapmiz. Ovqatlarimizga yetib boryapti hamma narsa, o'zbek ovqatlari. Hech qayerga borsak, hech narsa kammas, buni hammasini tepasida yurtboshimiz turibdi. Buning uchun ularga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bu yutuqlarni hammasi boshida ular turibdi, chunki sportga e'tibor qaratilyapti. O'zbekistonda o'zbekistonlik hech qayerga e'tibor bo'lmasa kerak va jahon chempionati tarixda birinchi marta bunaqa bo'lyapti. To'g'risi tan olishimiz kerak. Hech qayerda butun dunyo hozir hayratda qolyapti, qanaqa jahon chempionati bo'ldi. Butun dunyoda birinchi marta bunaqa jahon chempionati bo'ldi. Xohlasa niyatim professionalda amal yutib to'g'risi ko'p muxlislarimizni negativ fikrlarini ham o'qiyapman, nima qilyapman, to'g'ri ular ham xohlashyapti professionalda bo'lib jang qilishimni. Lekin havaskorim osonmas, havaskorda ham g'alaba qozonish o'zidan o'zi bo'lib qolmaydi. Hamma kuch-quvvatlari havaskordan chiqadi.